Hello, all of you. It's me, your English teacher, Azbek. Now, today's new theme is the modal verb can. Assalamu alaikum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi ingliz tili darsimizni boshlasak, bugungi mavzuyimiz can modal fe'li. Hozir men sizlarga materialni olsam. Can modal fe'li. Bugungi mavzuyimiz demak, can. Bu can modal fe'lini qanday tushunishimiz mümkün? Bu can modal fe'lini o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, bu biror narsani, biror kishini qo'ldan kelishlik, qila olishlik. Ya'ni misol uchun aytaylik, men yoza olaman. Ha? Men yoza olishligimni tasvirlaydigan bir so'z, bu ifodalaydigan so'z bu can bo'ladigan. Demak, biror kishini qo'lidan biror narsa kelishlik, biror narsa qila olishligi haqidagi ma'lumot yetkazish uchun can modal fe'lidan biz foydalansak bo'ladigan. Diqqat bilan e'tibor berib turing. Bu can modal fe'lini hozir sizlarga chuqurroq tushuntirib va gaplar tuzishga harakat qilaman. Aytaylik, doimgidek men, sen, u, biz, siz, ular, ya'ni birlikda, ko'plikda ushbu ko'rinishda bo'ladi. Birinchi shaxs, ikkinchi shaxs, uchinchi shaxs o'zingiz bilgandek I, you, he, she, it. Ko'plik shaxs esa we, you, they. Mana bu ko'rinishda. Biz bu mana bu egadan keyin can'ni qo'yishimiz mumkin ekan. Aytaylik, qanday misollar keltiradigan bo'lsak, sizlarga hozir bayda ayrim misollarni keltirib yozib qo'yganman. Xo'p, o'ynamoqlik. Aytaylik, o'ynash biror o'quvchini yoki biror qizni yoki biror shaxsni qo'lidan kelishligi yoki o'ynay olishligi haqida gap tuzmoqchi bo'lsa yoki biror kishiga so'zlamoqchi bo'lsa mana bunday holat bo'ladi. Birinchidan boshlaylik. I, men futbol o'ynay olaman. I can, men qila olaman. Demak, yozamiz. I can. Buyog'i davom etaradi. Demak, bu joyga fe'l qo'yishimiz mumkin ekan. Xohlagan fe'lingizni. Aytaylik, play dedik-ya. I can play football. Hop, mana bunday holatda. I can play football. Men futbol o'ynay olaman. Demak, har bir egadan keyinla can kelaradi ekan. Faqat can'dan keyin esa fe'lni ishlatishimiz mumkin. Xohlagan fe'l. Ichmoq, o'tirmoq, yuvmoq, o'qimoq. Misol uchun eshitmoq, o'ynamoq, mashina haydamoq va hokazo qanday fe'lni xohlasangiz, I can'dan keyin qo'ysangiz bo'ladi. Yoki bo'lsa, he can, you can, he can, she can, it can'dan keyin qo'ysak bo'ladi. Endi agar buni ko'plik shaxsi shaklida bu can hech qanday o'ziga qo'shimcha olmaydi. O'shaning uchun ko'plik shaxsda ham bu can deb qo'yib ketaramiz. Aytaylik, we can. We can. We can, biz qila olamiz. Biror narsa qila olishligi. We can read, biz o'qiy olamiz. Ana endi har birtasiga misol tuzib chiqaylik. You can. Mana buni ha deb yozmay ko'rayin. I can, you can play football. Keyingisiga hammasi uchun bitta deb ko'ray, chunki hammasining ma'nosi u degan ma'noda. He can. Gapni davom etamiz. Play football. Qisqartirib qo'ydim, buni o'zingiz yaxshi tushunyapsiz. Demak, egadan keyin can so'zini qo'yamiz. I can, men qila olaman, ya'ni bajara olaman, qo'limdan keladi degan ma'no kelyapti. Undan keyin esa play, ya'ni bu fe'l. Bir ish harakatini tasvirlaydigan so'zlarni biz fe'l deymiz, o'sha fe'llarni xohlagansiz qo'yasiz. Bitta misol keltirdik, futbol. I can play football. You can play football. He can play football. She can play football. Ana endi biz deydigan bo'lsak, bularga barchasiga bitta so'zni qo'yaylik. Play football deylik. Mana bunday holatda keladi. We can play football. You can play football. They can play football. Ana tarjimasini o'zingiz yaxshi bilgandek,
biz sizler ular degan ma'noga kelib chiqyapti. Endi biz bu kan modal fe'lidan, ya'ni bir qo'limizdan keladi degan ma'noni anglatyaptimi? Demak, men boshqacha misol bilan keltiramiz. Endi savol tuzib ko'rsak, savol shakli qanday bo'ladi? Ya'ni so'roq shakli. Biz ham tozalab olamiz. Endi biz sizlar yozib I, you, he, she ekanini yana yozmay qo'yaman. Faqat bitta misol bilan keyin tushuntirib qo'yishim mumkin. Aytaylik. Men inglizcha gapira olaman. Yoki u inglizcha gapira oladi. Yoki siz inglizcha gapira olasiz. Qarang, sizning qo'lingizdan kelayotgan narsani biz tasvirlayapmiz. Shu gapni yozaylik. You, mana. You, siz, yoki sen degan ma'no. Qo'ldan kelishlik. Can. Ana, bugungi mavzuyimiz shu. Ana, he can, you can bo'ldi. Gapirishlik. Gapirishlik nima edi? Speak. You can speak nimani gapira olasan? Inglizcha gapira olasan, ruscha gapira olasan, qirg'izcha gapira olasan, tojikcha gapira olasan va hokazo. Qaysi tilni qo'ymoqchi bo'lsangiz keta olasiz. Aytaylik, you can speak English. O'ylaymanki barchangizga ko'rinib turibdi. Bu oddiy darak gap. Endi bu darak gapni so'roq shakliga o'tkazishda qanday bo'ladi? Eslasangiz, bundan avvalgi mavzularimizda to be fe'lini o'tgan edik. To be fe'lida to be am is are shaklini oldiga olib qo'ysa, bu savol bo'lib qolgan edi. Xuddi men o'quvchiman, ya'ni men o'quvchimanmi bo'lsa, am I bo'lib am oldiga o'tgan edi. Xuddi shu bu joyda ham shu can modal fe'lini oldiga olatadigan bo'lsak, savol bo'lib qoladigan. Buni tuzib ko'ramiz. Can birinchi kelyapti demak, can deb yozib olamiz. Can you speak English. Mana bunda ko'rinishda. Can you speak English? Demak, mana bu can oldiga o'tdi. O'tgan holatda mana bu hol. Can you speak English? So'roq belgisi. Sen inglizcha gapira olasanmi deb so'rayapti. Demak, sen inglizcha gapira olmaysan deb inkor shakli bo'lsa qanday bo'ladi? Demak, bu xuddi shu hali to be'da tushuntirib o'tganimizdek, can modal fe'liga not qo'shimcha, ya'ni emas, yo'q degan ma'noni qo'shib qo'yadigan bo'lsak, inkor shakli bo'ladi. Aytaylik, mana bundan ko'rishda. Demak, avvalgi darak gapni olamiz yana. You can. Shu can modal fe'lidan so'ng not qo'shimchasini qo'shamizda, mana you cannot speak English. Sen inglizcha gapira olmaysan. Hop. Demak, bu cannot, ya'ni inkor shakli qildik. Ayrim holatlarda bo'ladi, can you speak English? Sen inglizcha gapira olasanmi deb. Endi buni javobini qanday qilamiz? Qanday qilib javob qaytaramiz? Xuddi shu can bilan javob qaytaramiz. Demak, can you speak English? Yes, I can. Ha, qo'limdan keladi. Ha, gapira olaman degan ma'noda. Yes, I can. You cannot speak English. Demak, bu inkor shakli bo'ldi. Hop, sizlarga bitta faqat futbol bilan misol keltirdim va speak bilan keltirdim. Endi xohlasangiz, bu asosiy bir formula, ko'rinish. Shu joydan xohlagan narsani o'zgartirib gap tuzishingiz mumkin. Misol uchun you la emas, buni o'rniga she qo'yib qo'ying, u degan. Yoki buni o'rniga we qo'yib qo'ying, biz degan. Yoki they'ni qo'yib qo'ying, ketaveradi. Endi can o'zida qoladi. Endi o'zgaradigan joy qayer? Speak. Gapirishlik. Fe'lni o'zgartirsangiz bo'ldi, boshqa gap kelib chiqaradi. Speak o'rniga read o'qish bor, play bor, o'ynash, drive mashina minish, draw chizishlik. Misol uchun we can draw the picture. Biz rasm, ya'ni kartinka chiza olamiz deyapti. We can, mana aytaylik, shu formulaga bitta misol keltirib qo'yalik. We can draw, speak o'rniga draw, ya'ni chizmoqni aytib qo'ydik. We can draw the picture. Biz rasmni, suratni chiza olamiz deyapmiz. Demak, shunga qarab o'zingizni, qo'lingizdan nima kelishligini keng aytib berishingiz mumkin ekan.
Sizler yine bir başka yani malumatları keltirip koyayım. Cannot sözünün kısaltması var. I can go to school deyli ya. Ben maktabga bora olaman dedi. Endi bunu borusuz şeklini hazırga aytgandek I cannot. Can'dan keyin not'nı koygan edik. Ana bu joyda. Endi bunun kıskartma şekli var eken can'nin kıskartma şekli cannot'nı. Demek bana bunu koyalım. Can apostrof t. Yani can't. Bana bu koyalım. I can't go to school. Bana bu nafalatta söz kesip siz oylanmayın. Bu can, bunda söz yok diyor. Bar, cannot'ın kıskartması can't bola diyor. Demek ikerisinin manası bırakın. Ayet etken de I can't go. I cannot go. İkerisinin manası bırakın. Lekin siz iki kılman. Demek de okup geçseniz bırakın bana açık olalım. Hop. Bugünkü sizlerge hareket kılgan ken model fiili xuddi shundan ibarat edi. Albatta hozirgi ko'rsatgan formuladay siz xohlagan fe'lingizni qo'ying. Can'dan keyin xohlagan fe'lingizni qo'ying. I can go, I can play, I can eat, I can drink. Va hokazo xohlagan fe'lni qo'yib, qayerda, qachon gapimizni davom etib ketsak bo'ladi. Xo'p, ushbu darslarni chiqarib turgan Lesson Online kanaliga obuna bo'ling. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, darsimiz sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosing. Bu kanalimiz rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddaman. Hammangizga omad. Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Barchangizga omad.